Diqqat qiling. O'zbekistonda 2-aprel kuni ko'tarilgan narx-navo 3-aprelga kelib yana pastladi. Barcha o'zbeklar ogoh bo'lsin. Videorolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonni Xudoyim doim qo'llasin. Diqqat qiling, Markaziy bank xorijiy valyutalarining o'zbek so'miga nisbatan 3-aprel kuni amalda bo'ladigan qiymatini e'lon qildi. Unga ko'ra dollarning rasmiy kursi 11.48 so'mga pastlab 12633 so'mni tashkil qildi. Rossiya rubli 0.33 so'mga pastlab 136.66 tiyin bo'ldi.